Do'stlar, mana uyga pista ekib qo'ydim 5-6 yil oldin. Ishim bo'lmayotgandi. Pista qilar ekan meva. Mana qara. Shohruh ko'r, uka. Agorot ichida pista meva qilibdi, bilmabman, endi ko'rdim hozir. Navli 3da qilar ekan. De kelib 3da qilar ekan. Mana. Pista daraxtlarimiz mevaga kiribdi. Xudo xolasa. Alloh barakasini bersin. Mana bu urg'ochisi pistani. Mana bu erkagi meva qilmaydi, bu changlatuvchisi. Bu yerda ham erkagi bor ekan. Mana bu urg'ochisi ekan. Bu yerda bitta mana qilibdi bu ham. Xudo xolasa daromaddamiz. Mana bu erkagi yana qilmabdi. Bu ham erkagi. Mana bu yerda urg'ochisi yana bitta bor ekan. Mana. Xudo xolasa inshaalloh zo'r bo'ladi hammasi.